17, 10'sinikida. O, молодец. Ana, 10'sini to'g'riladimi u? Ha. Oh, молодец. Ana, voy, bilib olibdi. Ura, ura. Oy. Champion. Shunday nima ekan bu? Молодец, ana, jempirlarni ham kiyishni biladi ana. Voy. Buyog'iga. Aylantiring. 10 kiyim. Rasm oldiga bo'lsin. Ha, buyog'ini ana, ha, kiying. Birinchi boshingizga, ha, ana, jim. Buyog'iga. Mana. O'zi kiyar ekan. Voh, молодец. Bilar ekan, qara, yorqin kiyinishni bilar ekan. Voy dod. Ana, voy, Mustafa hamma yoqni bilar ekan, e. Bilib olganini qara. Voy, молодец. Tayyor mana. Voy, bu dastyor bo'lib qolibdi, voy. Hozir tushiradi, shuni tekizlab, chiroyli qilib, tayyor bo'lib eshitadi, turadi hozir. Toshkent shahri o'z uchun xizmat ko'rsatish tashkilotida Bo'lsin, zo'r ekan. tashkilotida tarbiyaga kelgan bolalardan. Mana oynakka qarab qo'ying, zo'r. Aynakka qarab qo'ying, zo'r. O, vo, молодец, dahshat. O. Tabrik, tabrik. Ha? Ha? Qolganini axtaryapti endi. Shapka bu. Oppoq. E, Qaytadan kelsam. Bunichi, ana dilinchi, kay o'zingni tashlab qo'yapti. Tarbiyaga gap yo'q. Qapi taqamizmi? Qalpoq. Mana qalpoq. Paypoq. Paypoq ekan. Mana paypog'ing qolib ketdi. Mana. Uni joyiga qo'y. Yedirmay qo'yma yosh paypog'ini. Sopib karoblaydi. Yupqasi ham bor. Yupqasidan Karabli. kiyib. Karablaydi deb qayta qayta kiydirasanmi? Karablasa karablar, zato oyog'i yengil maza qilib yuradi. Kiydirma. Mana kiyimimiz. Ey, oyog'i qiziydi deyapman sen. Keyin g'ingshiydi, keyin chidamasdan issiq qarshi aytadi. Kiymay qo'yaver, sapogingni o'zini kiyib ketasan. Issiq ko'cha, kiymay qo'yaver. Nimalar nimalar deysiz xonim. Nima nimalar deysiz xonim. Xudo, ana kiyib tashladi, ana. Paypoq qara. Buni unisi orqaga bo'ladi deb ko'rsatib qo'yginda. To'g'ri kiy, Bu chappak. tovon arqa bo'ladi. Kiydi ketdi, bo'ldi qorboboni. Bo'tsa. Voy, qorbobo orqaga bo'lib qolibdi-yu. Chappa kiyding, chappa. Tezkor qarashdi. Chappa. Sapogni artamiz. Ha, bo'pti, qoch. Ha, ketdi. Sapogni Qor, artamiz. Paypoq teskari bo'lib qolibdi. Boshqa. Ashetini orqaga qilib kiy. Ha, qorbobo shu turish kerakmi? Ha, bo'pti. Hop. Qoch endi. Ko'rsatsin. Ko'rsatsin keyin, qani deyapti Nayzat. Ana. Chupkisi bor ekan. Nimasi bor ekan? Ochib ko'rsat Nayzabekka. Oching. Nayzabekka ko'rsat. Mana Nayzab bor. O'qiyman men degan. Sumkam deng. Mana kitob bor deng. Ha? Подарка berdi deng. Mana подарка. Mana bunday qilib ochadi. Mana. Mana Mustafoga. Mana soxar. Toqing soxatingiz. А ты что? Смотри. Давай. Ikki qilib och. Mana yo'q, qalam degin. Men yozaman degin, buva, o'qiyman degin. Ayt, men o'qiyman endi degin, besh bahoga o'qiyman deb ayt. O, buva qarab turibdi, ayt. Mana bu qalam de, ko'rsat buvaga qalamni. Qalam. Ha, berdi degin. Berdi. Soating qayerga tushdi? Mo. Вот так здорово. Oy. Voy. Уважаемые коллеги, Yozib ketasan hali, och mana. Soatingga ko'rsat, soating. Mana Mana da. Mana. Mana da. Mana da. Chiz rasmlarni, chiz. Manaqa narsalar подарка qildi, endi jim ketadi chizib.